İslomda inson huquqlari. Islomda inson huquqlari haqida gap ketar ekan, inson sifatida har bir shaxs u huquqlardan foydalanishi zarurligi ta'kidlanadi. Chunki bu ilohiy ne'matdir. Undan har bir banda foydalanishi kerak. Inson huquqlari haqida gap ketar ekan, u huquqlarni belgilashda insonning o'ziga nisbatan bo'lgan munosabat ham muhim o'rin tutadi. Biz huquqlari haqida gapirayotgan insonning asli qandoq, uning bu dunyoda tutgan o'rni qandoq kabi savollarga beriladigan javoblar inson haqlarining asosini belgilashda katta ahamiyatga ega bo'ladi. Albatta, inson mehnat tufayli rivojlanib qolgan maymundir deganlar insonga o'ziga yarasha huquq berishga urinadilar. Islomda esa insonga sen maymundan tarqalgansan deyishni o'zi insonlik huquqini poymol qilishning oliy nuqtasi deb qaraladi. Shuningdek, inson gunoh qilib qo'yib, Allohning g'azabiga uchragan maxluq, u bu dunyoda faqat o'sha gunohini yuvishi uchungina yuribdi. U o'zini qancha ko'proq qiynasa, tarki dunyo qilsa shunchalik o'ziga yaxshi bo'ladi deganlar ham inson huquqlariga nisbatan o'zlariga yarasha munosabatda bo'ladilar. Islomda esa Odam ato gunoh qilgan paytidayoq tavba qilgan. Alloh o'sha zoti uni kechirgan. Hozirda esa har bir inson begunoh tug'iladi. Inson Allohning yer yuzidagi xalifasidir. U Allohning amriga muvofiq yashab, bu dunyoni qanchalik obod qilsa, shunchalik savob oladi, ikki dunyosi obod bo'ladi deb e'tiqod qilinadi. Islomda inson Alloh o'z qo'li bilan yaratgan, o'z ruhidan jon puflagan, yer yuzida o'zining o'rinbosari qilib qo'ygan oliy janob bir zotdir. Bu oliy janob ma'noni Qur'oni Karim oyatlari ochiq bayon etgan. Alloh taolo Sod surasida iblisga xitob qilib: "Qala ya iblisu ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya?" Astakbarta am kunta minal alin degan. Ey iblis, o'z qo'lim bilan yaratgan narsaga sajda qilishdan seni nima man qildi? Mutakabbirlik qildingmi? Yoki oliy darajaliklardan bo'ldingmi? Deydi. Ha, insonni Alloh taolo o'z qo'li bilan yaratgan. Uni ulug'lab farishtalarni unga sajda qilishga amr qilgandir. Insonga sajda qilmagan iblisni itob qilib, o'z dargohidan quvgandir. Alloh taolo Sajda surasida insonning yaratilishi haqida xabar berib, "Summa sawwahu wa nafakha fihi min ruhihi" dedi. So'ngra uni to'g'riladi va ichiga o'z ruhidan pufladi. Ha, insonning yaratilishini Alloh taolo o'zi to'g'rilagandir. Va unga jonni o'z ruhidan puflagandir. Alloh taolo Baqara surasida insonni yaratilishidan maqsadi haqida farishtalarga quyidagini xitob qiladi. Va iz qala robbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Robbing farishtalarga albatta men yer yuzida xalifa yaratuvchiman deganini esla. Inson Alloh taolo tomonidan yaratilgan narsalarning gultojidir. Dunyodagi qolgan boshqa barcha narsalarni Alloh taolo inson foydasi uchun yaratgandir. Bu haqda ham Qur'oni Karim ochiq-oydin bayonot beradi. Alloh taolo Jasiya surasida quyidagilarni aytadi: "Va sahhara lakum ma fis samawati va ma fil ardi jami'an minhu." U sizlarga osmonlar va yerdagi jamiyki narsalarni o'zidan musaxxar qilib qo'ydi. Demak, Islomda inson huquqlari haqida so'z ketar ekan, Allohning qo'li bilan yaratilgan oliy maqom zot, Allohning ruhidan jon olgan mu'tabar zot va Allohning yer yuzidagi xalifasi, o'rinbosari bo'lgan zot haqida so'z ketadi. Ana o'shandoq zotning haq-huquqlari to'g'risida bahs yuritiladi. Islomda inson huquqlari haqida so'z yuritilar ekan, dunyodagi barcha narsalar bunga beminnat xizmat qilishi uchun yaratilgan zot haqida so'z ketadi. Alloh taolo Qur'oni Karimning Isro surasida
وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ دَگَن بَتَحْقِقْ بِز بَنِي آدَمْنِ مُكَرَّمْ قِلِبْ قُوِيدِكْ دَگَن Demek, İslam'da insan hukukları hakkında gap getirirken, Allah Ta'ala tamamen mukarram kılıp koyulgen Bani Adem hakkında söz getirdi. Binaenaleyh, insan hukuklarını paymal kılıçlar, Allah'ın iradesine karşı çıkan buladılar. Ular, Allah öz kolu bilen yaratken, öz ruhudan can püflegen, özünün yeryüzündeki urun basarının, özü aziz mukarram kılıp koygan zatının hukuklarını paymal kılgan buladılar. İslam talimatlarının barchasi, şeriat ahkamlarının hammasi, inson huquqlari masalasiga bog'liq qilingan desek, zarracha ham mubolag'a qilmagan bo'lamiz. Bu haqiqatni tushunib olishimiz uchun, shariatning maqsadlari nimadan iborat degan savolga javob berishning o'zi kifoya. Bu savolga islom ummati 14 asrdan buyon bir ovozdan İslam şeriatının maksatları dinni, canını, akılını, nesilini ve malını asrashdan ibaret deb cevap verip gelmekte. Bugünkü günde kötarlayarken insan hukukları meseleleri şu beş muhim narsa: din, can, akıl, nesil ve malını asrash muhafaza kılış haqida ketmeyapti mi? Aslida şu haqda ketmekte. Bugungi kunda masala qilib ko'tarilayotgan inson huquqlari ham xuddi shu 5 asosiy narsa atrofida aylanadi. Islom kishilarni biror ishga buyurgan bo'lsa, un ushbu 5 narsani asrash uchun buyurgandir. Islom kishilarni biror narsadan qaytargan bo'lsa, ushbu 5 narsani muhofaza qilish uchun qaytargandir. Maqsadi shundoq oliy darajada bo'lgan tuzumgina inson huquqlarini yetarli darajada ta'minlay olishi mumkin. Islom ana o'sha oliy maqsadni amalga oshirgan, yo'lga qo'ygan va ular bilan insonlarni manfaatlantirgandir. Bu ulkan haqiqatga tarix shohid, ko'hna insoniyat shohid. Faqat islomdagina hayot haqqi, hurriyat haqqi, e'tiqod erkinligi haqqi, fikr va so'z erkinligi haqqi, ta'lim olish haqqi, ilmi bahs haqqi, mulkchilik haqqi, ishlash va kasb qilish haqqi, mol mulk daxilsizligi haqqi, ijtimoiy ta'minot haqqi, shaxs daxilsizligi haqqi, xohlagan joyda yashash va boshpana so'rash haqqi, oila qurish va unga tegishli huquqlar hamda boshqa haqlar umuman insoniylik qadr-qiymati to'la va adolatli ravishda ta'minlangandir.